Mehrimoh sultonimiz hamma yoqni ag'dar to'ntar qilyaptilar. Rustam poshsho bilan janjallashib qolishibdi. Kutganimizdan ham tezmi? Demak, bir uchqun chiqishini kutib turgan ekanda. Uni biz yoqibmiz, Xudoga shukur. Fatma Sulton sizni qanchalik xafa qilganini bilaman, lekin qayg'urmang. Uni ham siri bor ekan, hammasini bildim. Qanday sir? Bozordagi bir uyda pinxona Elkas Mirzo bilan uchrashibdi. O'rtalarida ishqiy munosabat bor emas. Fatma Sultonning sirini qachon oshkor qilmoqchisiz? Har narsaning o'z vaqti bor, Gulbahor. Fatma Sultonimiz buguncha o'ynab kulsin. Sevgisi alangalansin, kuchaysin. Shundoq kuchaysinki, sevgilisini undan tortib olganimda qalbi parcha-parcha bo'lsin. Elkas Mirzo akasi Tahmaspning qo'liga tushibdi. Qatl etishga qaror qilishibdi. Senga ishonmayman. Rustam poshsha xonasida. Istasangiz undan so'rashingiz mumkin. Elkas Mirzo majburlikdan akasiga taslim bo'ldi. Endi qatl etishsa kerak. Ming afsus, Sultonxonim.